Navruz umummilliy bayram arafasida O'zbekiston va Tojikiston o'rtasidagi Samarqand Panjikent o'tish nazorat punkti o'z faoliyatini boshlaydi deb xabar bermoqda Asia Plus agentligi hukumatdagi o'z manbalariga asoslanib. Bugungi kunda tomonlar o'tish nazorat punktini ishga tushirish borasida chegara va bojxona nazoratini tiklash ishlariga tayyorgarlik ko'rishmoqda. Bu xalqaro o'tish nazorat punkti 2010 yil 1 noyabrda yopib qo'yilgan edi. Mazkur o'tish nazorat punkti orqali Zarafshon daryosi vodiysidagi Tojikistonning Panjikent tumanidagi Sarazm va O'zbekistonning Urgut tumanidagi Jarteppa aholi yashash punktlari o'zaro bog'lanadi.